Assalomu alaykum va Oddiy TV kanalimizning MMA muxlislari. Azizlar, sizlarga hamyurtimiz yosh porlab chiqib kelayotgan MMA jangchimiz Humoyun To'xtamurodov haqida tezkor xabarni yetkazmoqchimiz. Xabaringiz bor, o'tgan roliklarimizda Humoyun bilan intervyu qilgan edik va MMA jangchimiz 1-dekabr kuni Moskvada navbatdagi jangini o'tkazmoqchi ekanligi haqida xabar bergandi. Kuni kecha hamyurtimiz o'z Instagram sahifasida obunachilariga sog'lig'ida muammolar kelib chiqqani va shuning uchun jang qoldirilganini ko'rib qoldik. Shundan so'ng Vodiy TV kanali Humoyun To'xtamurodov bilan bog'landi va jang nima sababdan qoldirilganiga oydinlik kiritdi. Ma'lum bo'lishicha, Humoyun oxirgi mashg'ulotlar davomida umurtqa pog'onasidan jarohat olgan. Shundan so'ng hamyurtimiz O'zbekiston MMA federatsiyasi shifokorlari bilan uchrashgan. Tekshiruv jarayonida umurtqa pog'onasida jang qilishga xalaqit beruvchi jarohat borligini ko'rishgan va jangga ruxsat berishmagan. Bilsangiz kerak, barcha MMA jangchilari jangdan oldin shifokorlar tekshiruvdan o'tishadi va sog'lomligi haqidagi hujjat MMA jang tashkil qiluvchi promotionga taqdim etiladi. Vodiy TV kanali va kanalimiz obunachilari nomidan Humoyun To'xtamurodovga sog'liq va tezroq oktagonga qaytishini hamda biz MMA muxlislarini chiroyli nokautlar bilan xursand qilishini tilab qolamiz. Sizlar bilan har doimgidek UFC va boks yangiliklarini birinchilardan bo'lib yetkazib beruvchi Vodiy TV kanali bo'ldi. Ko'rganda ko'rishguncha.